Qo'limdagi bosh qotirmani qanday qilib terilishini dunyoda hech qaysi inson bilmaydi. Chunki bu yerda 48 kvintillionta yo'nalishlar, ya'ni kombinatsiyalar bor. Lekin 1997-yilda Jessica Friedrich ismli professor ayol Friedrich usuli degan usulni ishlab chiqadi va bitta algoritm orqali buni tushunasizmi, tushunmaysizmi, bu yerda kombinatsiyalar ko'pmi yoki kammi farqi yo'q. Istalgan holatdan mana shu bosh qotirmani sekundlarda tera olasiz. Eng qizig'i bu qoida istalgan yo'nalishda ishlaydi. Misol uchun xotira qanaqa ishlashini hech qaysi olim sizga aniq tushuntirib bera olmaydi yoki diqqat yoki miya qanaqa ishlashini hech kim oxirigacha bilmaydi, lekin muayyan algoritmlar ishlatish orqali siz bu masalani bemalol hal qilishingiz mumkin va xotirangizni bir necha barobar kuchaytirishingiz mumkin. Aynan shu haqida men YouTube'ga bepul dars oldim. Dars uzunligi deyarli 1 soat. Bu dars qanday qilib xotira va diqqatingizni 10 barobar kuchaytirishingiz mumkinligi haqida va u yerda men muayyan algoritmlarni berib chiqqanman. Dars olish uchun shunchaki izohlagiz sir deb yozsangiz, men sizga darsni jo'natib qo'yaman.